Endi modelga qaranglar, assalki ekanmi, qizijonlar? Judayam chiroyli modellarimiz, yoz oyini eng issiq kunlari uchun judayam mos keladigan modellar. Shasha Collectionda eng zo'r variantda, qizijonlar, двойка lar, тройка lar, eng zo'r zo'r modellarni faqat sizlar uchun olib kelyapmiz, qizijonlar. Bu ham elimdagi model ham Xitoy brendlaridan, judayam havo o'tkazadigan va shunaqa material, полный вышивка da, qizijonlar. Bu modelimizni mana bu teglari kupon, xohlasanglar chiqarib, xohlasanglar kiritib kiyishinglar mumkin. Mana shunaqa qilib cho'ntaklari bor. Kengliklarini qaranglar, qizijonlar, judayam assalki. Bu modelimizni juda ko'p расцветка lari bor. Qaranglar, bitta bitta ko'rsataman hozir bularni. Mana shunaqa ivory расцветка si bor. Bu ham judayam chiroyli расцветка, именно shu лён da eng yarashadigan rang hisoblanadi. Бесцветный desa ham bo'ladi buni, chunki лён ni o'zini rangi bej, mana shunaqa bej расцветка da bo'ladi va mana shunaqa грязно розовый кофейня ga tortadigan расцветка, bu ham juda ham богатый расцветка va mana shunaqa qora расцветка si bor, qaranglar. Qorani ham bu printda, ya'ni bu вышивка da juda ham chiroyli effekt ko'ringan, qizijonlar. Undan tashqari mana shunaqa orange расцветка si ham bor, qizijonlar. Bu ham модный, 2026da modaga chiqadigan расцветка lardan. Голубой, bilasizlar, har doim yoz kunlari uchun juda ham свежий effekt beradi, kiyganda juda ham chiroyli, o'ziga tortadigan богатый расцветка lardan hisoblanadi, qizijonlar. Modelimiz размер lari стандартный bo'ladi, 48dan 52 размер gacha kiyadigan ayollarimizga to'g'ri keladi. Доставка xizmatlarimiz mavjud, bemalol yozishinglar mumkin. Butun dunyo bo'ylab yetkazib beramiz, qizijonlar. Undan tashqari kelib bemalol o'zinglar ham kiyib ko'rib xarid qilsanglar bo'ladi. Sizlarni hammanglarni yaxshi ko'ramiz.